Hop, Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli ziyoratchilar. Alhamdulillah, O'zbekistondan sog' salomat Jidda shahriga yetib keldik. Muqaddas joylarga. Birinchi safarimiz Madina Munavvaraga bo'ladi inshaalloh. Madina Munavvarada nima amal qilamiz? Borib nimadan boshlaymiz? Avval kelganlar bor, kelib bilmaganlar bor, biladiganlar bor. Lekin bu qo'shimcha sizlar uchun tushuncha. Ozgina vaqtimiz bor ekan, shundan ham unumli foydalanaylik. Aynan Ixlos Travel firmasida ayollar uchun ayol yo'lboshchi mana shuning uchun kerak. Sizlarga tushuncha. Chunki bizni mazhabda, bizni yurtlarda ayollar masjidga chiqib o'qimaydi namozni. Shuning uchun imomga iqtido qilib o'qishlari tushunmaydi. Birinchi qilinadigan amalimiz Madina Munavvarada asosan biz qanday amal qilamiz? Birinchi o'rinda Rasulimizga salom beramiz. Rasulimizdan hadis bor. Kimki meni ravzamga kelib menga salom bersa, Alloh menga jon ato qiladi, o'zim aliy olaman degan. Biz Rasulimizni tiriklik holatidagida salom beramiz, ibodat qilamiz. Jannat bog'chasida namoz o'qish nasib qiladi. Kimki meni uyim bilan minbarim o'rtasida 2 rakat nafil namoz o'qisa, jannatdan bir bog'chada namoz o'qibdi degan. Bu nima uchun aytilyapti? Rasulimizda hadis keltirilyapti. Biz hali tirik bo'lib turib jannat bog'chasida namoz o'qish nasib qiladi. Inshaalloh. Endi biz Madina ziyoratiga chiqamiz. Madina ziyoratida Uhud tog'i, Qubo masjidi, Xurmo bog'i ziyoratlarimiz bor. Makka ziyoratidan Madina ziyorati farq qiladi. Nimadan farq qiladi? Madina ziyoratida savob umidi bor. Mana endi eshtinglar. Hali tirik bo'lib turib biz Uhud tog'ida, ya'ni jannat tog'ini ko'ramiz. Hali tirik bo'lib turib. Birinchi o'rinda. Qubo masjidiga olib boramiz. 2 rakat Qubo masjidida o'qilgan namoz bitta umrani savobini olamiz. Hali biz umra qilmadik. Hali biz Makkaga yetib bormadik. Madinani o'zida mana shunday savoblar bor. Bu narsaga ahamiyatli bo'lamiz. Ayollar jamoasi bo'lib bilgarida Nabayyada masjidlarda yuramiz. Hozir birinchi o'rinda tushunib olgan narsalar Madinada nima qilamiz degan narsa ko'proq u yerda 1 rakat o'qilgan namoz 1000 rakatga teng. Ko'proq namoz o'qiymiz. Qaysi namozlarni o'qiylik desanglar, birinchi o'rinda o'qiladigan namoz farz namozlardan xoli bo'lgan holatda qazo namozlaringlarni o'qinglar. Qoldirilgan namozlar o'qinglar. Chunki Allohning oldida qarzimiz bo'lib turib, biz nafil vojib emas. Nafil o'qiydigan joylar ham bor. Aytamiz, 2 rakat nafil o'qiymiz deymiz. Lekin bo'sh vaqtingizda ko'proq qazo namozlarni o'qinglar. Hayotinglar davomida qoldirilgan namozlarni o'qinglar. Allohning oldida qarzimiz bu. Bu yerda o'qiganning savobi yana ko'proq bo'ladi. Shuning uchun bir o'qishda u narsani tartibini ham tushuntirib qo'yaman. Madina Munavvarada ziyoratdan savob bor. Payg'ambarimizga salom beramiz. Namozlarni qazosini o'qiymiz, bo'ldi. Keyin Makkaga jo'naydigan kunimizdan o'zincha tushunchalarni beraman. Ihromga kirish sharti, ihromda qilinadigan amallar hammasini inshaalloh tushuntirib o'taman. Imomga iqtido qilish, hali aytganimdek bizning masjidlarda unday ayollar chiqib masjidda o'qimaydi. Imomga iqtido qilishni bilmaydi. Hattoki uylarida ham kamdan kam erkaklarga iqtido qilib o'qishi mahramlarimizga. Xo'p, u qanday bo'ladi? Bomdod namozini farqida mana bomdod namoziga yetib bordik, Nabaviyaga kirdik. 2 rakat bomdod namozini hozir 1 daqiqa. Yoninglarda vizalar bormi? Yoninglarda vizalar borlar berib turib, viza qog'ozinglar. Erkaklarni olib turing, hoji. Yo'q, katta qog'oz berdim-ku.